Dunyo bo'ylab millionlab bolajonlar immunitet tanqisligidan aziyat chekmoqda. Ular orasida bu muammo oqibatida kelib chiqayotgan qator jiddiy kasalliklar bilan kurasha olmay vafot etayotganlari ham kam emas. Biz esa dunyodagi barcha bolalar sog'lom, baquvvat bo'lib ulg'ayishlarini xohlaymiz. Shuning uchun ham Vitaway organik kompleksini taqdim qilamiz. Undagi neyro kompleksi bolaning aqliy rivojlanishi, xotirasi mustahkam bo'lishi, uyqu faoliyatini yaxshilanishi hamda asab tizimini xotirjam bo'lishiga yordam beradi. Apelsin ta'mli osteo kompleksi esa suyak va tishlarni mustahkamlab, bolalarning bo'yini o'stiradi. 4 yoshdan katta bolalarni deyarli barchasida uchraydigan gijja va parazitlarni tozalashni anti-helmoga qo'yib bering. Buni ichayotganda bolajoningiz shokolad ichyapman deb o'ylaydi. Vitaway kompleksini eng asosiy komponenti immuno. U o'z nomi bilan immunitetni maksimal darajada ko'taradi. Yevropa standartidagi mahsulot bolajonlarni to'rt tomonlama himoyachisi bo'ladi. Vitaway bolalarimizning sog'lig'i uchun eng kerakli mahsulot.